Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli obunachilar, kuningiz xayrli va barakotli o'tsin. Sizlar bilan bugungi obzorimizda BYD Yuan avtomobilini ko'rib chiqamiz. Xolisona obzorni sizlarga qilishga harakat qilamiz. Bu 5-chi pozitsiya, ya'ni eng full varianti BYD Yuan'da. Xo'sh, birinchi bo'lib faralarga keladigan bo'lsak, faralar juda ham ajoyib tarzda ishlangan, ko'rib turgan bo'lsanglar, ikkita bu yerlari mana LED. LED fara farasi juda ham ajoyib. Oldi ko'rinishlari ham juda o'zgacha ishlangan. Avtomobilni ko'rib turganingizdek, boshdagan bu yoq tomondan ushlab poshlash o'tamiz. O'sh balonlarga to'xtalamiz. Chao Yang degan balonlar taqilgan 215 55 R 18 balonlar taqilgan. Hurmatli obunachilar, narxini oxirida aytib o'taman. Narxi o'ta bomba narxlarda. Xo'sh, avtomobilimizni BYD mana BYD deb turib, anaqasi nomini yozib qo'ygan. NFC kartasidan foydalanib ochib yopib bemalol mashinani minsanglar bo'ladi va beshkulchovoy dastup ham bor. Avtomobilimizga qo'shilgan narsalarda bu avtomobil biror yurgan 2700 probeg bor bo'lgan avtomobil. Dizgavik. Mana dizgavik qo'yilgan i avtomobilimizga poni oldi qismiga broni plonka tortilgan. Hattoki faralarigacha broni plonka tortilgan ushbu avtomobilimizga. Hozir broni plonkani qanchalik qalinligini hozirlarga ko'rsataman akalar. Mana. Ko'rib turgan bo'lsanglar mana. Broni plonkasi shuncha shu yergacha poni broni plonka tortkazilgan avtomobilimizga. Osh 360 kamerasi bor. Avtomobilimizda beshkulchovoy dastup bor. Bemalol eshikni ochib yopsanglar bo'ladi. Tayinrovkalar, zavodskoy tayinrovkalar urilgan. Sekin orqa tomoniga o'tamiz. Avtomobilimizning orqa tomonida parktronik bor. Bitta, ikkita, uchta va 4 parktronik bor. Orqa faralari ko'rib turganingizdek chiroyli qilib ulangan. BYD Yuan Plus, ya'ni 5-chi pozitsiya deb yozilgan. Orqa kapotini endi bitta ochib ko'ramiz. O'zi elektronik tarzda ochiladi, elektronik tarzda yopiladi shu avtomobilimiz. Xo'sh, ichida nimalar bor degan obunachilarga 7 kilovatlik zaryadning o'zining zavodskoy zavodskoy 7 kilovatlik zaryadning mana bu yerlarga to'kiladigan narsalar bo'lsa bemalol qistirib qo'ysanglar, ikki tomonidan ham bor, bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Xo'sh, endi buni tagida mana ko'rib turganingizdek 1.5 kilovatlik kleya avarinkasi, karaokesi, mana shunga o'xshagan narsalari bor avtomobilimizda. Yaxshi to'plab qo'yaylik mumkin. Mana bu setkasi ham bor. O'ziniki chiqib ketdi. Elektronik tarzda yopiladi bagajniklar. Orqa ikkita stop chiroqlari, adashmasam bular yonmaydi. Mana faralari ko'rib turgan bo'lsanglar, juda ham ajoyib tarzda ishlangan faralar. Oshida zaryadning qismi sal bu yoqda. Panorama lyuki bor avtomobilimizni hozir ichiga o'tirganimizda ko'rsataman sizlarga. Zaryadning qismiga keladigan bo'lsak, mashinani oldi ochamiz. Mana kaliti bunoq shaklda bo'ladi. Mana mashinamizni ochib oldik. 7 kilovat va 1.5 kilovatliklarda zaryadga oladi ushbu avtomobilimiz. Mana bu 7 kilovat, bunisi esa 380 volt, ya'ni ko'chada zaryadlaydigan. Bunisida 15 ming so'mga zaryadlasanglar bo'ladi. Bunda 80 ming, 90 mingga 0 dan 100 gacha bo'lgan sharoitda endi bu zaryadlash. 7 kilovatligini uylarga ustunovka qildirib olasizlar, akalar, bemalol. Ustunovka qildirib olsanglar ham bo'ladi. Zaryadki qismlarni aytib o'tdim. Oldida ham parktroniklar bor mana. Oldida parktronik aytmayapman, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta,
Onun bilan 6 ta avtomobilimizning 6 ta oldida 6 ta paraktroniga bor ekan. Oldi kapot qismini sizlarga ochib ko'rsataman. Mana oldi kapot. Qismini mana shu yerdan ochiladi. Endi tortamiz. Ochiladi. Assalomu alaykum. 25 ming. 25? Mana avtomobilimizni oldi kapot qismini ham ochib oldik biroz. Bitta qo'lni ochmadim shuni hisobiga. Ko'rib turgan bo'lsanglar, mana oldi poni zashlik bilan qoplangan, faqat bitta dvornikda suvni ochib qo'yishgan xolos. Endi ichki saloniga bitta o'tirib ko'ramiz. Qani ketdik. Mana bismillah. Xo'sh, mana ichki saloniga bitta baho berasizlar bizlar akalar endi. Hop, mana birinchi eshik qismidan boshlashni boshlaymiz. Bu yerda mana eshikni ochadigani olish kerak deb ko'rsataman. Mana eshik yopiq, mana shuni orqali ochasizlar eshikni. Aynalar hammasi elektronik. Bu yerdan bak o'yladi, bosh ko'rsanglar bo'ladi. Bakoy yopib kirishi. Orqa bagajningda ochadigan joyi bu yerda. Bu yerda gitarasi, dinim BYD yuvonlarni. Eshigi ham juda ham ajoyib tarzda ishlangan, mana shunda qilasan. Bitta. Hop, sizlar oldi kapotni hozir yopib qo'yamiz mana. Avtomobilimizni ham yoqib oldik. Shu rulidan cruise control, multimedia, palasa udarjeniya, mana palasa masofani saqlash ti monitorni mana yonboshlatib tushirishni. Bu yerdan esa yana boshqacha funksiyalarni boshqarsanglar bo'ladi monitordan. Bu yerda mana qo'ng'iroqni olish, tovushni ko'tarib pasaytirish. Bu yerda mana tezligini ko'rsatadi. Avtomobilimizda 2758 km masofani bosib o'tgan. Zaryadkasi 100% mana 500 km ga yetadi. Normalda turibdi, standart okay degandek mana. Juda ham ajoyib. Xo'sh, monitor qismi. Monitor qismiga alohida to'xtalib o'tadigan bo'lsak. Bu yoqqa o'tkizasan. Inglizcha o'zgartirilmagan tili. Osh TikTok o'rnatgan ekan. Telegram, Kontrakam, YouTube, Yandex navigator, muzika mana bu yerdan yana bu narsalarni tortadigan. Bu yerda ham xuddi shunaqalarni bemalol monitordan boshqarsanglar ham bo'ladi. Pechkalar, abduf, abagrif sidinalari bor avtomobilimizning mana. Abduf i abagrif sidinasi. Moshinani tozalash tozalaydi bu. Bu esa moshinani xoqonlat haqida hozirgi ma'lumot edi. Mana bu yerlari ham xullas ajoyib tarzda ishlangan, pechka qismlari juda ham ajoyib. Skorslarni ko'rib turgan bo'lsangiz, yig'lasizlar-da. Ana, ketdik. Shunday qilib minib ketsanglar ham bo'ladi. Yuryapmiz. Shunday qilib minib ketaverasizlar bemalol. Parkovkasi mana bu joyda. Avtomobilimizning 360 gradus kamerasi bor. Hozir uni sizlarga ko'rsataman. Hozir ko'rsataman. 360 kamera. Video zapis ekan. 360 kamerasini hozir ko'ramiz, topamiz. Shuda 60 kamerasi. Topamanimi? Men orqa ko'rganim chiqadi. Mana. Avtomobilimizning 360 kamerasi bor, bemalol boshqarib ko'rsanglar bo'ladi. Mana 3D qilib olasizlar-da. 3D holati, mana avtomobilimizning 3D holati.
Ko'rib turganingizdek 360 kamera 3D holatlari bemalol orqa, yon hamma yoq tomondan ko'rishingiz mumkin. Ikki cheka bu yerdan esa mana 360 holatini ko'rsatib turadi avtomobilimiz. Avtoparkovkasi ham bor. Hozir. Noqri. Nima qilar ekansizlarda? O'kalami? Avtoparkovkasini. Hozir mana deyapti, avtoparkovkasini 360 kirasizlar. Avtoparkovkasi mana hozir oldi kapot ochiq deyapti. Bilmaymiz biz oldi kapotimiz ochiq, yopasizlar deyapti. Talis joyda deyapti. O'zi parkovka qiladi ushbu avtomobil. Hozir sizlarga qisqacha parkovkasini oldi kapotni yopib ko'rsatib o'taman. Osh petkani, ya'ni konditsionerning chiqadigan havolari, diskursini aytib o'tdim. O'chirib yoqish. Bu yerdan avtomobilni o'chirib yoqish avariyalari, sport, eko, normal sport rejimlarini o'zgartiradigani bu. Motorni olib ketaylik. Mana avtoparkovka, avtoholding, ruchnoy tormoz. Mana yerda ekan sport, eko, normal rejimlarga qo'yish, konditsioner, uni boshqarish. Shunga o'xshagan bu yerda qolgan funksiyalarni boshqarsangiz bo'ladi. Ikkita patch ekaniga ham borafdan elimizning ajoyib bo'lgan bar. Bu yerda mikrofon qo'yib bemalol karaoke qilib kessangiz bo'ladi. Bu yerda ham ancha keng joy bor. Bemalol konditsioner qilib ishlatib olsangiz ham bo'ladi. Hattoki bunaqa narsalar ham bor. BYD Yuan deb. Ajoyib bo'lgan bar mavjud avtomobilimizni ko'rib turgan bo'lsangiz. Eng qizig'ini bitta narsani aytib o'tayman. Panoramasi bor-da, panorama lyuk bor avtomobilimizning eng zo'r qismi. Panorama lyuk bor. Panoramani ko'rsatdik. Opa, mana bu yerda mana bemalol ko'rsanglar bo'ladi. O'zim avto qilyapman doimgidek. Oyatulloh deganlaridek kiringlar. Hattoki lyukini bitta edasizlar mana. Silab qo'yasizlar bo'ldi, akalar. Hozir lyukdan chiqib ko'rsataman sizlarga. Opa, mana akalar. Lyukdan chiqib ko'rish holati. Xullas shunaqa holatda lyukdan chiqib ko'tarilish holatlari mana bitta edasizlarda bo'ldi. Endi avtomobilimizning orqa qismiga to'xtalib o'tamiz. Qani ketdi. Avtomobilimizning hattoki poliklari ham bor. Elektronik oyna ko'tarib tushirgichlar, eshiklari ham xuddi orqa tomondagi mana qoringlar mana yonyapti. Shuni rangini o'zgartirsanglar bo'ladi. Mana gitara, ikkita USB sim, konditsionerniki. Mana qo'l bu narsa sotib qolasizlar, mana yerda meni katta joy soladigani bor. Panoramasini ko'rsatib o'tdim. Orqa tomonda ham juda ham keng joy bor, elektronik. Shunaqa mana qalam, men o'zicha katta bo'l inson emasman, muqarrar. Bitta mish bemalol. Orqada qilsam, mana o'tirsam, men qayam mana bir yana 3 kishi sig'adi. Men o'zicha semiz bo'lmasman. Bunga aytyapman. Xo'p, bu yerdan tushadi. Ikkita patistikanlik uchun joy. Qo'lni qo'yib keta olasizlar maza qilib. Eng muhim joyi avtomobilimizning 6 ta airbag bor. Bitta, ikkita, uchta, ana 4 ta, 5 ta, 6. 6 airbag bilan chiqolsang. Xullas, akalar, kimga shunday avtomobillar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga yoki bo'lmasam Europride avtosalonimizga tashrif buyura olasizlar. Avtomobilimizning narxi 25 ming dollar. Bunga nimalar kiradi? Polik, molik, zaryadchi, paryadchi, hamma narsasi bor. Oldiga broning pulonga tortilgan, tagiga batareyka tashnik qo'yilgan avtomobilimizda tagiga batareyka tashnigi 2700 paybegi bilan avtomobilimiz faqat nolichada bir dona bor. Bemalol kelib 25 ming dollarga qayt qilsanglar bo'ladi. Akalar, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Sizlarga Alloh bergan oyatullar bo'ldi.